tuni bilan ovozlar sanaldi. Biz prezidentlikni qo'lga kiritish uchun zarur bo'lgan 270 saylov ovozini oladigan ko'rinamiz. Jo Bayden g'alaba qozonyapti deya olamizmi? 77 yashar nomzodning tarafdorlari bunga tobora ko'p ishonishyapti. Men yutdik deyish uchun bu yerga kelmadim. Lekin ovozlar sanalgach g'olib bo'lishimizga ishonaman. U Oq uy sari chorshanba kuni katta qadamni qo'ydi. Muhim shtatlarda kutilgan g'alaba uni marraga yaqinlatdi. Trump jamoasi ovoz sanalishi to'xtatilishini so'rab sudga arz qildi. Bu qalloblik, bu aniq qalloblik. Demokratlar Pensilvaniyani faqat g'irromlik bilan yuta olishlarini biladilar. Pensilvaniya rasmiylari saylov kunlarida keng yo sezilarli muammoni kuzatmaganlarini aytishdi. Aniq aytaman, Pensilvaniyada har bir ovoz hisobga olinadi. Har bir pensilvaniyalikning ovozini himoya qilish uchun bor kuchim bilan kurashaman. Muhim shtatlarda hali yana minglab ovozlar sanalmagan. Raqibi nima demasin, Jo Bayden hali 270 ovozga yetishishi mumkin. Biz yutamiz. Men bilishimcha, allaqachon g'olib bo'ldik. Har bir ovozni sanang. Hammasi hisob. Detroitda Trump tarafdorlari ovoz sanashni to'xtatishga uringanlarida qo'riqchilar tomonidan to'xtatildi. Sanashni to'xtating. Prezident Trump qalloblikler keng tarqalgani haqidagi da'volari bilan ehtiroslarni junbushga keltirgan. Ammo qalloblikler bo'lganiga aniq isbot yo'q. Payshanba tongida kamida 6 ta shtat hanuz minglab ovozlarni sanayotgandi. Ham Trump va ham uning raqibi Jo Bayden hali ham o'sha 270 ta ovozga erishib, Oq uy mezboniga aylanish imkoniga egalar.